Navbatdagi konvert programmasini ko'rib chiqamiz. Buni nomi Movavi Video Converter. Mana bu programma Video Converter. Bu nima uchun kerak? Biz boyagi bundan oldingi videoda format factory'ni ko'rdik-ku deyish mumkin. Buni qulay tarafi bu CUDA poddershka qiladi, ya'ni ancha tezroq konvert qilib beradi bizga. Mana bu yerda videoga o'tsak, mana turli formatlar MP4, AVI, VMA, MOV, TORCA MPH shunaqa formatlar bor. Ya'ni asosiy farqi bunda TORCA format borligi. Format factory'da TORCA formatda o'tkazish yo'q. Undan keyin ustroysi bo'lsa, qanaqa ustroysiga moslab to'g'rilab beray deydi. Mana o'zingizga kerakli ustroysini tanlaysizlar. Telefoningiz iPhone bo'lsa, mana iPhone X, X Plus, XR, X Max turli modellar bor. Mana 7, 6, 4 iPhone 1 Apple TV o'zingizga kerakligini tanlab, shuniga shu formatiga o'tkazasiz. Mana ko'rib turganingizdek Nvidia CUDA NVENC bor. CUDA asosan GTX videokartalardan boshlanadi, 460lardan. GT da CUDA yo'q. Shuni hisobga olinglar. Bu noutbuklarda ham CUDA chiqmasligi mumkin. Agar GT yoki GMX bo'lsa. Yoki mana audio mahsulot, mana turli audiolar bor. Ya'ni izobrazhenie rasmlar ham turli formatdagisi bor. Misol uchun video MP4 va 720 Hz'ga o'tkazmoqchiman. Tanlayman. So'ngra mana videomni olib kelib, unga tashlayman. Hozir uni analiz qildim. Yaxshi tarafi bu saqlanib qolgandan keyin necha megabayt bo'lishini ko'rsatadi mana. 206 megabayt qilib beraman deydi. Bitrate 4200 40 kilobit sekund ekan mana. Uni xohlagancha o'zgartirsangiz bo'ladi mana. Bitrate'ni tushirish yoki oshirish yoki aksincha bu yerdan o'zingizga kerakli megabaytni bu kimga jo'natmoqchi yoki qanaqadir saytga video qo'ymoqchi bo'lsa, uni ograniченияsi bo'lsa, aynan shunga mos qilib to'g'irlab olasizlar. Masalan, 70 mi, 80 megabaytmi? Shuni to'g'irlab qo'yasizlar. Startda bossangiz u konvert qilishni boshlaydi. Qatga saqlanib qolishini hamdan bosib abzor qilib belgilab qo'yasizlar. Qatga saqlanib qolishini ko'rsatib qo'yasizlar. Audio ham xuddi shunaqa. Audio tanlaysizlar formatini yoki biror ustroysi bo'lsa, masalan Apple iPhone XX Max bo'lsin. Mana XS Max'ga o'tkazib beradi. Shu unga tushadigan formatda. Yana bitta tarafi buni minus tarafi. Faqat bitta formatga oid narsalarni saqlayin qilish lozim. Boshqa formatda qilmoqchi bo'lsam, keyingi videoni tashlab, mana buni ham tashlab o'tgan videom ham XS Max'ga to'g'irlab beryapti. To'g'ri uni hamdan razmerini kichkina qilib olsanglar bo'ladi, lekin uni уже boshqa formatdagi o'tkaza olmaysizlar. Shuning uchun bitta formatga oid videoni adenna qilib start qilib, ya'ni konvert qilib olasizlar. Lekin juda yaxshi tarafi CUDA poddershka qilish va ancha tez konvert qilib beradi. Qolgan konvert programmalarga qaraganda CUDA poddershka qilgani uchun. Mana undan tashqari instrumentlar bor, stabilizatsiya, поворот, кадировка, коррекция, звук, субтитр qilish effektlari, har xil rang berishlar. Effektlar, qanaqadir ranglar, vinyetkalar, subtitr, ekran audioni znak, кодировка, поворот. Shularni ham ko'rib ishlatib chiqsanglar bo'ladi, o'zingizga kerakli narsasi bo'lsa yoki zvuk qo'yish. Zukka, ovozini past bilan qilish, korreksiya, kontrast, rang berish. O'ziga yarasha bir tarafdan ancha qulay konvert programma hisoblanadi, Movavi konverter. Asosiysi shu, Movavi konverterni yoqqan bo'lsa, programma Telegram kanalimizdan olishinglar yoki internetdan topib olib ishlatishinglar mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat.